Ramazandan keyinmi yaxshi amallarni davomlashtirishning muhimligi. Muslim rivoyat qilgan hadis qudusida Alloh taolo: "Ey bandalarim, faqat amallaringlarni sizlar uchun saqlab qo'yman, ondan uni sizlarga to'liq qaytarib beraman. Kimki yaxshilikka erishsa, Allohga shukr qilsin. Kimki uningdan boshqasiga erishib qolsa, faqat o'zidan ko'rsin" deydi. Ramazandan keyin taat ibodatga sal qarab aslidagi holatiga qaytishni maqsad qilguvchilar diqqat qilinglarki, Alloh taolo har qanday oyda o'ziga itoat qilguvchilardan rozi bo'ladi. Osiylik qilguvchilarni yoqtirmaydi va ularga g'azab qiladi. Mangulik baxtga erishish butun hayotini yaxshi amallar bilan o'tkazish orqali ro'yobga chiqadi. Ramazon oyi bilan vidolashish. Haqiqatan ulug' Ramazon oyi bilan vidolashyapmiz. Bu ayni ko'ngildagidek o'tkazolmaganligimiz uchun vijdon azobi tortamiz. Mahbubimizdan ayrilib qolganligimiz uchun qayg'urmay tura olmaymiz. Chunki Ramazon oyi biz uchun Allohning buyuk ne'mati edi. Bu ne'matdan ayrilish insonni g'am qayg'uga solmay qolmaydi. Istig'for barliq yaxshi amallarning tuganchisi bo'lib, namoz, haj, qiyomul layl, ya'ni kechida o'qilgan namoz, zikr tasbih o'qilgan yig'ilishlar istig'for bilan oxirlashadi. Ramazon ro'zasimi istig'for bilan oxirlashadigan ibodatlardandir. Haqiqiy Alloh qabul qiladigan istig'for tavba qilish, gunoh qaytmaslik irodasi bilan qilingan istig'fordir. İnsanның Ramazanda qilgan ibodatlarini Ramazandan keyin davomlashtirishga muvaffaq qilinganligi uning ro'zasining qabul bo'lganligining alomatlaridir.